Baxtiyor Sindorov O'zbekistonning kichik qishloqlaridan birida tug'ilgan. U 6 yoshda. 1 yoshga to'lmasdan halokatga uchragan. 2013-yil. Sindor Baxtiyor ulcham beshikda pajar tufayli shu yong'in bo'lgan. Samarqandda 3 yil davolanib. Bu baxtsizlikda Baxtiyorning yuzi va boshi kuyib ketgan. Burnini olov olgan. Ko'zlari va og'zi yumilmaydigan holatda bo'lib qolgan. Chandiklar tufayli yuz terisi cho'zilmaydi, o'smaydi va ulg'aygani sayin tortilib, yorilib, chidab bo'lmas og'riqlarga sabab bo'ladi. Yuzingizni qattiq yoping, yuming yuzingizni. Baxtiyorning dadasi Qozog'istonda qurilishda ishlab yurganida bolakayni ko'rgan qozog'istonliklar xayriya qilishadi. Davolangani uchun uni Hindistonga jo'natishadi. Ammo Baxtiyorning ahvoli og'irlashib boraveradi. Shunda Janubiy Koreyadagi faollar yordamga kelishadi. Ular dunyodagi eng kuchli yong'inda jarohatlanganlar markazidan bittasini Halim universiteti klinikasini topishadi. Bu klinika operatsiyani bepul o'tkazishga rozi bo'ladi. Ammo hali yana bir qancha mushkul amaliyotlar oldinda. Vrach aytayaptiki, hozir deyapti, suyagi pajar anaqa tushganda suyagi erib ketganmi deyapti. Janubiy Koreyadagi shifokorlarning tadqiqotlariga ko'ra, yong'in chog'ida Baxtiyor miyasini himoya qilib turadigan ikki kalla suyagi erib ketgan. Bu juda xatarli. Hozir aytayapti, boshidagi o'sha hozirgi holat hali ham yaralari bitmagan. Yaralar bitmagan. Shu holatda agar anaqa suyak operatsiya qilamiz desak, bu bitmaydi. Rosa og'ir bo'ladi. Lekin qilish kerak, chunki u arpasini miya juda yaqin teri bilan. Operatsiyadan oldin qo'rqyapsizmi? Yo'q, qo'rqmayapsizmi? Yo'q. Yo'q, oy, malades, qo'rqmaysiz ekan, malades. Katta bo'lsam, doktor bo'laman. Kichkina bolalarda doktori bo'lasizmi yoki kattalarda doktorlarni bo'lasizmi? Shunda. Kichkinalarda. Ilhan은 이번에는 사실은 이제 눈하고 코 중심으로 수술을 하는데 지난번에 눈을 했긴 했는데 지금 avvaliga biz ko'z va burunga e'tibor qaratdik. Burun ko'rinmasdi. Ko'zni ochish uchun uni biroz tortish kerak edi. Burun teshiklarini ham ochdik. Endi burun shaklini tiklash uchun harakat qilamiz. Ikki hafta ko'ramiz dedi. Hozir burnini mana shunday yig'ib qo'ydi, ko'tarib qo'ydi, nafas olishini yengil qilib, ko'ziga forma berdi. Ikki hafta ko'ramiz dedi. Qanday tuzalishi? Agar teri yaxshi tez tuzaladigan bo'lsa, ikki haftadan keyin yana повторный operatsiya qiladi. Burnini tepasini, formasini beramiz dedi. Ikki ko'zini qayerda nima to'g'irlash kerak? Birinchi operatsiyasi 3 soatdan ortiq davom etdi. Narkoz ostidagi bolasidan ona tashvishda. Bu jarrohlik amaliyotiga Baxtiyorning onasi pul sarflamagan bo'lsa ham, Janubiy Koreyadagi xarajatlar va davolanish uchun 40 ming dollarga yaqin pul ketdi. Bu pulni koreyaliklar Halim shifoxonasi, Koreyadagi yangi hayot jamg'armasi va oddiy odamlar to'lab berishdi. Baxtiyor haqida eshitganlar shifoxonaga sovg'a salomlar tashlab ketishadi. Ochib yop, ko'p-ko'p qancha ko'p qilsa shuncha o'rganadi. Ikkala jarohlik amaliyoti ham yaxshi o'tdi. Baxtiyor endi yengil nafas oladi. Ko'zlarini ochib atrofiga qaraydi. Tez-tez ko'zini ochib yumishga harakat qilsin. Yo'q, chaqirib. Bulg'aysam shifokor bo'laman degani uchun unga shifokor kiyimini sovg'a qilishdi. U darroq hammani davolay boshladi. Chingo. Chingo. Do'stmi? Chingo? Qara, burningdan nafas olyapsanmi?
Hozir oldingi kelganingiz bilan hozirgi kelganingizda qanaqa farq bor? Nafas ola olasizmi yaxshi? Ko'zing ko'ryaptimi hozir? Qaysisi kichkina ko'rardi oldin? Qaysi biri? Bunisi. Hozir Baxtiyor O'zbekistonga qaytgan. Ammo hali davolash davom etadi va uni yana jarrohlik amaliyotlari kutmoqda.